Assalomu alaykum. Sizlar bilan bugun g'alik tayyorlaymiz. Unimizga margarinimizni sovib olib, krushka qilib olamiz. Zani smetanamizdan razi xetilimizni va linni sovib olib, yaxshilab qo'lga yopishmaydigan xamir qorib olamiz. Endi xamirimizni ikkiga bo'lib olamiz. Bittasi kakao qo'shib, yaxshilab qo'limiz bilan kakaomizni bir xil qilib qo'shib olamiz. Yarim soatga qo'yamiz. Tinib chiqqandan keyin uni yana ikkiga bo'lib olib, to'rtta zuvala qilib olamiz va brinketlarga yoyib olamiz. Oq qora qilib yoyib, ustma-ust qilib, yana bitta o'qrovda yoyib olamiz va kesib olamiz. Videoda ko'rsatilgandek esa tugib olamiz. Natijasi xohishga ko'ra mashkaladdan foydalandim. Yaxshilab chetlarini bosmasa chiqib ketib qolishi mumkin. Qo'lida yaxshilab bosib qo'yamiz. Endi 170 gradusda tepasini yoqib pishirib olamiz. Pishib chiqqandan keyin sirasi zaharli pudra sep olamiz. Sovigandan keyin zaharli pudra sepilmaydi. Issiqligida sirasi sepiladi. Chiroyli pada chaqilib dasturxonga tortamiz. Yoqqan bo'lsa yaqin o'rta oilaga yuborib qo'yishni unutmanglar.